Avvallari mashina turargohlari mana shunday ko'rinishda bo'lgan. Hozir esa ham dizayn jihatda, ham qulaylik borasida zamon talablariga javob bermay qoldi. Descartes avtosoyabonlari sizga o'zgacha yechim beradi. Descartes avtosoyabonlarining afzalliklaridan biri hech qanday payvandlash ishlaridan, ya'ni svarkadan foydalanilmaydi va istalgan vaqtda yig'ib, boshqa joyga ko'chirib olib ketish mumkin. Bu naves qanchalik mustahkam, nimadan tayyorlanadi? Descartes naveslarimiz past qismi metaldan va ust qismi Turkiya tenta alyuminiy karkasdan foydalanadi. Tentlarimiz Turkiyada ishlab chiqarilgan. Biz konstruksiyaga 5 yil garantiya beramiz, lekin mahsulotimiz 15 yil 20 yilgacha xizmat qilib beradi. Zamonaviy ko'p qavatli uylarning mashinalar uchun mo'ljallangan maxsus avtoturargohlari uchun ham mana shunday soyabonlar o'rnatish juda ham to'g'ri tanlov bo'ladi. Yozda quyosh nuridan, qishda yomg'ir, qordan himoya qiladi. Joylashuv va talabga qarab bittadan boshlab uyog'i cheklanmagan miqdordagi mashinalar uchun soyabonlar o'rnatib beriladi. Muhimi bunday bejirim sifat uyingiz va ko'nglingizga mos tushsa bo'lgani. Moslamaning baland past bo'lish xususiyatini to'liq nazorat qilishingiz mumkin. Bundan tashqari, agarda sizda elektromobil mavjud bo'lsa, quvvatlash tizimi soyabonga biriktirib beriladi. Bir o'q bilan ikki quyonni urdi degan gap. Soyabon o'rnatishning hujjatlari joyida. Hammasi qonuniy. Buzabuz surasur bo'lmaydi. Hech ikkilanmay, Descartes jamoasiga murojaat qilavering.